Assalomu alaykum. Efirda kun xabarlari informatsion dasturi. Studiyada men Guliz Zaripova. Bugun dasturimizda. Bugungi kunda Milliy gvardiya Xorazm viloyat qo'riqlash boshqarmasi tomonidan viloyat hududida joylashgan jismoniy hamda yuridik shaxslarning mol-mulklari daxlsizligi ta'minlanib kelinmoqda. Siz ko'rib turayotgan ushbu bankomat ham qo'riqlash boshqarmasi monitoring markazi tomonidan qo'riqlovga qabul qilingan. Yarim tunda noma'lum shaxs o'zgalar mehnati evaziga yig'ilgan pullarni osonlikcha o'zlashtirmoqchi bo'lgan. Ammo Urgan shahar qo'riqlash bo'limi tezkor harakatlanuvchi guruh xodimlarining hushyorligi va sergakligi tufayli ushbu kimsaning qabih rejasi amalga oshmadi. Tun. Aynı damda hamma sokin uykuga ketgan. Mana bu noma'lum shaxs esa fursatdan foydalanib o'zining qing'ir ishini amalga oshirish uchun bankomat ichidagi pullarni o'marmoqchi bo'lmoqda. Ammo ushbu uddaburonning g'arazli niyati amalga oshmay qoldi. Joriy yilning 6-yanvar kuni soat 23:48 da Milliy gvardiya Xorazm viloyat qo'riqlash boshqarmasi tomonidan qo'riqlanayotgan Urganch shahar Xonqa ko'chasida joylashgan Milliy bankga qarashli bankomatdan qo'riqlash boshqarmasi monitoring markaziga tashvish xabari kelib tushadi. Kelib tushgan tashvish xabariga asosan voqea joyiga zudlik bilan Urganch shahar qo'riqlash bo'limi tezkor harakatlanuvchi guruh xodimlari yetib borishadi. Xodimlar tomonidan bankomat ko'zdan kechirilganda bankomat eshigi ochiqligi, uning yonida shubhali shaxs borligi aniqlanib, shu yerning o'zida mazkur fuqaro qo'lga olinadi. Shaxsga aniqlik kiritish maqsadida Urganch shahar 1-sonli ichki ishlar bo'limiga topshiriladi. Dastlabki surishtiruv ishlari natijasida ushbu noma'lum fuqaro 2009-yilda Urganch tumanida tug'ilgan, voyaga yetmagan shaxs bo'lib, bir kun oldin uydan chiqib qaytib kelmaganligi sababli ota-onasi tomonidan ichki ishlar bo'limiga murojaat qilingan va hozirda qidiruvdaligi ma'lum bo'ldi. Men uydan bir kun oldin chiqib ketdim. Shu bankomatda doim pul borligini bilardim. Bir iki gün kuzatdim, atrofda hiç kim yokligidan foydalanib, odam bo'lmaydi deb o'yladim. Men bankomatdagi pullarni olmoqchi bo'lganimda, qo'riqlash xodimlari kelib meni olib ketishdi. Qilgan ishimni afsusdaman. Hammadan kechirim so'rayman. Halol pul ishlab topishga va'da beraman. Qilgan ishimdan pushaymonman. Hozirda mazkur holat yuzasidan Urganch shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Kun xabarlari informatsion dasturi orqali sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Yana ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.